Bular nima bular, Jo'rabek? Bolalar dunyosini assortiment bolalarimiz uchun yana har xil turdagi mashinalarimiz, belanchak, ходунок, velosiped, kichkina skuterlar, samokatlar deydi-ku, xullas. Buning mashinalar yana tug'ilgan kunlarini, yosh to'ylarni olib beraman desangizlar, shunday mashinalar bor. Oylik bolajonlarimiz uchun endi yurib boshlagan ходунок larimiz bor yana. Samokatlarimiz bor. Buning ham bolajon yotirib qo'yadigan, izzat uxlaydigan shunday nalarimiz ham bor. Bunda ko'rib turganlaringizdek komplekt shkaflar ham bor. Beshikli olib boraman desangizlar. Yana undan tashqari buning kolyaskani har xil turdagisi bor. Ko'rib turganlaringiz yana belanchaklari, katta yoshdagi bolajonlarimiz uchun velosipedlar. Bu yoqda saranjoqlar yana uxlatib qo'yaman desangizlar bolalaringizni arqayin. Xullas, kelasizlar, shularni xarid qilib ketaverasizlar. Undan tashqari yana 5 to'ylik komplekt. 5 kishidan tutib hamma narsasi shu yerda joylashgan. Kelasizlar, xaridlar amalga oshirib, оптом narxlarda, ajoyib narxlarda xarid qilib ketasizlar. Undan tashqari maktab yoshidagi bolajonlarimiz uchun, bog'cha yoshidagi yuriydigan yoshini yetgan bolajonlarimizdan oyoq razmeridan tutib katta yoshdagi bolajonlarimiz uchun ham ko'shklarimiz bor. Qizlarimiz uchun ham topiladi. Buning ko'tarib beradigan hamma narsa topiladi. Kiyim kechagidan tutib jubbalari, oylik bolajonlarimiz uchun, katta yoshdagi qizlarimiz uchun kiyim kechaklari, bu ham qator полный kiyim kechak. Bu hamda yana shunday razmerdagi nalar. Kelasizlar, xaridlarni oshirib ketaverasizlar. Bolajon dunyosida hammani kutib qolamiz. Bemalol kelaverasizlar.